Assalomu alaykum aziz talabajonlar. Sizlar bugun bilan bugungi mavzuimiz ta'limni tashkil shakllari, metodlari va usullariga bag'ishlanadi. Men pedagogika fanlar nomzodi dotsent To'xtajonman. 53 yillik pedagogik staj beraman. Butun umrim mashg'ulot tarixini o'rganyapman. Endi quyidagi ushbu mavzuga yotishib, quyidagi loyihalarga e'tiboringizni qaratamiz. Birinchisi ta'limni tashkil shakllari haqida tushuncha. İkincisi, ma'ruza va seminar mashg'ulotlari bilan o'tkazish tartiblari. Uchinchi bandimiz loyihamizni modul elementi, ta'lim metodlari bilan klassifikatsiyasi. To'rtinchisi, ta'lim vositalari va yakunda umumiy xulosalar qilamiz. Xo'p, endi birinchi elementimiz shu bilan bog'liq bo'lgandagi shakllari haqida gap ketganda, shundayki, uzoq yillardan beri mana bu avvallari ham bo'lgan eski maktablarda ham bo'lgan, madrasalarda, boshqa-boshqalarda ma'ruza asosiy dars shakli bo'lgan. Va endi bu hozir biz buni leksiya deb ta'riflaymiz. Lotincha lectio, ya'ni o'qish, bunda o'quv materiallari, biror masala, mavzu va kabilarni izchil ma'lum bir tizimga solingan bayoni degan mulohazalarda baho bersa to'g'ri bo'ladi. Endi ma'ruza ko'proq o'quv jarayonining asosiy bo'lgan buni asosiy shakllaridan biri hisoblanib, shaxsni dunyo qarashini shakllanishida alohida ko'tarib o'tiladi. Demak, mavzuda mavzuni asosiy savollari ketma-ketlik asosida yuritiladi. Demak, hozir biz loyihada aytyapmiz. Endi shunday jarayonki, mavzu jarayoni loyihalash kerak. Bu degani modul elementlardan iborat bo'lishi degani. Bu yerda asosan birinchi modul elementlari mavzuga dars shakli sifatida butta mukammal tayyorgarlik bo'lishi kerak degan jarayon bo'lib qoladi. Endi bularni hammasi o'ziga xos bo'lgan qismlar. Nimalarday bo'ladi? Turlar deb qo'yilgan, aslida bu tizim. Mana shu modul elementlarni bo'g'ilar degan, modul elementlar degan. Birinchi kirish ma'ruzasi degan joy. Fanlar endi fanlar rang-rang, bu har bir fanni mutaxassislarni o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari bor. Endi bularni hozir umumiy ko'rinishda aytamiz, keyin har birini ichiga kiramiz. Kirish mavzusi birinchi ilk bora ashu bitta bandi birinchi mavzusida tushuncha beriladi. Kirish qismidagi holatlar, fan haqida, uni turlari haqida, klassifikatsiyalari haqida. Endi ikkinchisi yakunlovchi ma'ruza degan. Bu faniz bo'yicha jarayonlarda qisman qisman har bir sohasidan modul elementidan olinib yakunlovchi ma'ruza. Endi xulosa qilish mavzusi esa buni qatnab qo'ygan. Xo'p, endi keyingi uchinchi modul elementi ma'ruzalar bo'yicha muammoli ma'ruzalar deganimiz. Demak, mutaxassisni bosh vazifalaridan bittasi shundayki, auditoriyani faolligini oshirish kerak. Auditoriya, ya'ni tinglovchilar, talabalar, endi ular uchun nimalar bor? O'qituvchi muammoli o'ziga xos bo'lgan savollarni, ya'ni oddiy qilib bo'lsak, talabani qidiruvchi deymiz biz. Shu panga, shu mavzuga bo'lgan munosabatni shakllantiruvchi aytaylik, muammoli vaziyatlar qo'yamiz. Endi bugun shunday holat jarayonimizda zamonaviy ta'lim texnologiyalarida zamonaviy o'qishda nimalarday ibora bo'ladi? Degan savol shundayki, birinchi navbatda talabani oldiga muammo qo'ya bilishimiz kerak. Buning uchun o'qituvchi talaba mana shu mavzu boshida mavzuni nomi bilan, modul elementlari bilan avvaldan tanishtirib qo'yish kerak. Ya'ni talaba avtoga kelganda, ma'ruzaga kelib tinglagani kelganda ham bo'lishi kerak. Tayyorlik bo'lib ketish kerak. Bu degani mustaqil ta'limga asoslangan ma'ruza munozaralik deganimiz. Bahs munozaralik, disput degan aytaylik jarayonlar bilan bog'liq. Xo'p, endi yo'l yo'rib ko'rsatilgan ma'ruzalar ular umumiy shakllarda beriladi. Ya'ni o'qituvchi o'quvchilarga, talabalarga o'ziga xos bo'lgan o'rnat jarayonlarda nima qilish kerak? Mavzuni mazmunga mos keladigan tavsiyalar, yo'l yo'riqlar, umumiy xulosa kelib chiqishi kerak. Xo'p, endi keyingi qismimiz mana absolyutiy ma'ruza. Bunda yuqorida aytib o'tdik, har bir aytaylik fanda bitta mavzuni olib, namunali bergan. Bilyapsizmi? Jarayon. Xo'p, endi bular barchalari o'ziga xos holatda jarayonda aytamizki, biz muammoli ma'ruzalarga o'tish kerak. Masalan, professional ta'lim berish, dunyoqarash shaklida bo'lishi kerak.
talabalarga ta'limga ta'sir ko'rsatish, ularning axloqiy va harakatga barqaror bo'lishi, millatga munosabati, sotsial psixologiya xususiyatlari shakllantirilishi va uchinchisi bilim berish, o'rganishlar va bo'yicha axborot olish, olgan axborotlar asosida tadqiqot o'tkazib, xulosa chiqarishga o'rgatish. Yana mana bularning barchalari shunday jarayon holatlari bilan bog'liq bo'ladiki, professional ta'lim, professional degani bu kasb degani. Kasb degani, kasbiy ta'lim. Masalan, aytaylik, mutaxassislar bo'lsa, agar ular bo'ladi, injener bo'ladi, boshqa tibbiyot sohalarida bo'ladi, ularni hammasiga biz bittamiz aytamizki, hammasi kerak, hammasi o'quvchi deydi. Yoki kasbiy va qiladi, o'zini mutaxassis bo'lsa kerak bo'lgan ilmlar bilimlarni bera oladi. Hop, endi tarbiyaga ta'sir ko'rsatdi. Shunday bo'lish kerakki, o'qituvchi fikrini bayon qilganda o'quvchida uni sezgilariga, tuyg'ulariga ta'sir qila olish kerak. Ruhga shu ilm-bilim joylashish kerak, singdirib olish kerak degan nuqtaga kelsak. Hop, endi mana mehnatga munosabati. Bola jarayon. Ko'rasiz, kimdir mehnatsiz va kim dangasa, ko'rasiz, nimaga? O'qituvchi qanchalik mukammal ta'sir qila olsa, shundagina aytaylik, undagi ruhiy holatda aytaylik o'zgarish bo'ladi, mehnatga bo'lgan munosabat o'zgaradi. Hop, endi bilim berishdagi o'rganayotgan fan bo'yicha axborot oldi. Demak, ahamiyatli mustaqil ta'limda tayyorgarlik ko'rib keldi bola, o'qituvchi berayotgan ilmlar, bilimlarni o'zi to'ldiradi. Taqqoslay olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Axborot. Endi axborotlar asosida olingan bilimlarga bo'yicha tadqiqot o'tkazish. Biz ko'proq aytib qolamiz, tadqiqot o'tkazish muammoga aytilyapti-da. Yo'q. Demak, o'quvchi har bir qadamda talaba o'zi mustaqil olgan ilmlar, bilimlar asosida, o'qituvchi bergan ilmlar, bilimlar asosida. G'iyga bo'lsa, kreativlik bo'lishi kerak, o'zingizga bo'lsa. Yangilik bo'lishi kerak. Demak, bu narsani endi sekin-sekin, asta-asta takomillashtirish yo'li bilan nima bo'ladi? Mikrofon qatori imtiyozga mashg'ulash imkoniyatlariga ega bo'ladi. Endi keyingi nimamiz? Tashkiliy shakllarimiz seminar. Bu ham oltinchi seminar edi. Ya'ni manba, ko'chma ma'lumotlar, maktab, o'quv amaliy mashg'ulot shakllari bor. Asosan oliy o'quv yurtlarida ilmiy to'garak anjumanlarida qo'llaniladi. Endi bu yerda jiddiy bahsli munosabatlar bor. Nimadan iborat bu bahsli munosabatlar? Mana seminarda bo'lgan. Mana ko'p joylarda laboratoriya mashg'ulotlariga imkoniyati yo'q joylarda. Ko'ryapsizmi? Mustaqil ta'lim. Bular hammasi seminar shaklida amalga oshadi. Hop, endi bu maktablar bo'ladigan bo'lsa, ko'proq bu narsa seminar endi hozir mana 11 yillik ta'limni o'tdik. Asosan 9-10-11-lar. Mana shu seminarlar ko'proq bo'lishi kerak-da. Endi bu oliy o'quv yurtidagi seminar mashg'ulotlari, laboratoriya, bu amaliy mustaqil ta'limlardan tubdan farqlanadi. Masalan, mening nuqtai nazarimdan seminar mashg'ulotlarini alohida ishlanmasi, o'quv reja asosidagi fan bo'yicha dastur bo'yicha aytaylik, avvaldan talabalarni qo'lga taratilishi kerak. Ko'rasiz, loyihasi bilan har bir mavzu 80 minut mashg'ulot seminarimizda. Endi o'qituvchilar tayyorgarlik ko'radi, o'sha birinchi bosqich taqdim etiladi. Endi talabalar, mana masalan, men loyihalashib ketganman. Shunday qilaman, pedagogik texnologiya bo'yicha loyihalashda olib boruvchi ham talabamiz bo'ladi, chunki u yo deganda ektor burun qo'lida nima turadi? Takvur, mavzuli nomi, loyihali nomi, kim olib boruvchi bo'ladi, kim nazorchi bo'ladi, kim apparent bo'ladi, kim ekspert bo'ladi, qolganlar raqobatchilar bo'ladi. Demak, shunday holatki, bugungi kundagi xususiyati seminar mashg'ulotlari. Talabalar avvalda tayyorgarlik ko'rib kelishga, hali aytganimizdek, ma'ruzada qanday bahs munozara bo'lsa, ko'rasiz, endi seminarda bu chiqadi mavzu. Nimaga? Chunki bu avvalda loyihali ijrochilar rollar taqsim qilinadi. Ko'rasiz, bahoni ham o'zi qo'yadi. Masalan, men ham oxirda o'tiraman seminar o'qiraman. Endi tasavvur qiling. Olib boruvchi o'zi, talabalar. Ko'rasiz, endi ma'ruzachi qisqa. Bu hammani taqsimga bo'lmaydi. 10 minut, 15 minut orasida mana tayyorlanib ko'rib kelgan qog'ozlar bo'yicha fikrlari bo'yicha bayon qilib beradi. Undan keyin apparentlar degani bu to'ldiruvchi degan. Apparentlar to'ldiruvchi. Ulardan keyin raqobatchilarga navbat beriladi. Raqobatchilar biz bilmaymiz kim bo'lishi. 25 ta talaba o'tirgan bo'lsa, 25 ta talabadan 10 tasi loyiha bo'yicha ketdi.
Endi qolganlari o'zi-o'zi avtomat ravishda raqobatchiga. Ular masalan tayyorgarlik ko'rib, men palonchi ma'ruzachisini, apparentlarini, ha? Shunday qilamanki, o'zim aytgan internetdan olgan boshqa manbalardan olgan ilm bilimlar bilan bot qilaman deyish. Yaqin orada ekspert deb qo'ydik. Erta ekspert ular baho beradi. Qo'ygan bahoga ham beradi, jarayonga ham baho beradi. Apparentlarni borligiga ham javob beradi. Endi savol qiling. Bitta sarsamlik seminar boshqaruvida 15 ta odam gapirdi. Ko'rasiz, faol ishtirokchiga aylansin. Bu bayram degan. Demak, mas'uliyat degan faolni o'zimiz oshiramiz. Ko'rasiz, baho muammo bo'lmaydi bu yerda. Mehnatim kelganlar aytaylik, 5-ni olardi, 4-ni olardi. Endi qolgan ishtirok etmaganlar, men aytaman, qulog'ingizga paxta tikib o'tirdinglarmi deyman. Desam yo'q deydi. Bilasan, eshitdingizmi? Ha, eshitdim. Avtomat ravishda qolganlarga 3 kun. O'sha kuni seminar mashg'ulotida talabalar 100% bo'ladi. Endi harakat qildik, adolat bo'ldi. Avval tayyorlik ko'rgan a'losini oladi. Endi oxirida bahoni qo'yganini olib-borishni o'zi e'lon qildi. Endi eng oxirida, masalan, menga qoladi seminar boshlik. Bu xulosalar degan joyda men baholar to'g'ri bo'lgan bo'lsa to'g'ri qo'yaman. Shunday qabul qildim deyman. Yo'q, oshib borgan bo'lsa, yuzaki bo'lsa, adolatsizlik bo'lsa, uni pasaytiraman. Endi qolganlarga, haligi 10 ta ishtirok etmaganlarga, aytaman, bu paxta tikib olsa ham, qulog'ini bekitib olsa ham, bilasan kirib qoldi qulog'iga deymizda, tushib ko'ramiz. Shuning uchun dars jarayonida 100% baholashga erishamiz. Endi bu degani, bolalarni oldin baholab qo'yiladi. Bo'lmasa, meni mana hozir endi oliy ta'limda ham seminarda jurnalga baho qo'yasan degan fikr bo'lmoqchi. Mana bularni hammasi keling, ularda ilmiy to'garaklarda tashkil qilganmiz, mana bularda anjumanlarda va anjumanlarda talabalar konferensiyalari, uchrashuvlar, muloqotlar va hokazo o'tkazilmoqda. Hop, endi shunday qilib aytadigan bo'lsak, bu jarayonda mustahkamlashtirib bilimlar ijodiy qobiliyatini namoyon qiladigan o'zimiz bilan ko'ramiz, mashg'ulotlar maqsadi talabalar chuqur bilim olishni ta'minlash, olgan bilimlari real hayotda qo'llashga imkoniyat tug'dirishga joriy bo'ladi. Nima degan? Bugungi kunda shunaqa holatki, nazariyadan amaliyot o'tib ketdi. Nazariyadan amaliyot o'tib ketdi. Endi nima bo'ladi? Mana shu jarayonda tezlik bilan aytaylik, amaliyotda qo'llash, ishlab chiqarishga olib kelish tezlashadi. Imkoniyatlar mukammal bo'ladi. Endi bu holatda nima deb aytamiz? Shundayki, talaba o'zining mutaxassisligi bo'yicha amaliy jarayonlarda, amaliy holatlarda nazariyani o'rganishi avval biz nazariyani berib turib, bu deduksiya deyiladida, ko'ryapsizmi, ta'rif. Keyin amaliyotga o'tadigan bo'lsa, ko'ryapsizmi, endi hozir aksi. Hozir individual talabalarni o'zining fikrlarini, ulfonligi, o'zaro munosabatlarini bilgan holda biz bunga xulosaga kelamiz. Ko'ryapsizmi, endi mana bu masalalarda ko'proq jarayonlarni amalga oshirishga mana imkoniyatlar bo'ldi. Endi ko'proq bitta narsa kasbiy soha bo'yicha hammasi ilm bilimlarni olish kerak. Unga mustaqil ilm bilimlar bilan uni qo'llab-quvvatlash kerak, ta'minlash kerak bu narsalarni. Endi jarayonlarda oxirgi holatlarida o'ziga xos nuqtai nazar. Endi bunda 3-ta turni esdan chiqarmasligimiz kerak. Birinchisi, fan bo'ladi, kurs bo'ladi. Bu narsalarda seminar darslarini ikkilanmasdan qo'llash kerak. Samara bo'ladi. Endi ikkinchisi, ayrim muammo, asosiy yoki muhim mavzuni o'rganish uchun o'tkaziladigan seminarlarga kiradi. Endi uchinchisi tadqiqot xarakteridagi seminarlar. Endi bular ko'proq mana hozir himoyalarga ko'p imkoniyat tug'ilib qoldi. Yana yangi maxsus ilmiy kengashlar ochilyapti. Ishingizni qabul qilishdan oldin himoyaga chiqarishdan oldin sizga ruxsat beradi, seminarga ruxsat beradi. Demak, bu o'ziga xos bo'lgan bir bosim qilish bo'lgan nima deb trampolin deb aytamizda. Mana shu joyda maxsus komissiyani oldida seminarda o'zingizni himoyaga olishayotgan mavzuyingiz erishgan yutuqlar va hokazo haqida seminarda sizni sinab ko'radi. Bu hali maxsus kengash a'zolari emas, seminarda sizni qanchalik tayyorgarlik darajasi, qanchalik o'zingizni mustaqil bu ilmiy tadqiqot qilgansiz. Mana bu ham o'ziga xos bo'lgan holatda. Mana hozir ko'p donalarimiz safarli ishlar bo'lib to'xtab turibdi, lekin seminarlarga hujjat topshirib kelgan o'rtalar, bolalar, bolalar bizga kelganimizda, masalan, menda ham ikkita o'rtalar bor, gaplashib qoladi ishlar bo'lsa. Mana shu narsalardan kelib chiqib holatlarga oshirib kerak desak, hop, endi
bir qator funksiyalar, funksiya deganda biz ko'rsatamiz ki, vazifalar keladi. Nimalardan iborat bo'ladi? Bu professional ta'lim berish, ya'ni kasbiy degan deb aytdim men, ilm bilim berish va ularni shu narsa bilan tarbiyalash. Endi ko'p aytdim mana mustaqil ishlash malakasini o'stirish. Har bir qadamda unga harakat qilish kerak. Uchinchisi talabalarni mantiqiy fikrlashga o'rgatish. Bu nima bo'ladi? Tafakkur bo'ladi. Tafakkurni rivojlantirish kerak. Nima degan tafakkur degan? Shunday holda jarayonki, shaxs o'rab turgan olamda ongida aks etadi. Ongida aks ettirilgan narsalar idrok deyiladi. Endi idrokni natijasidan olingan narsalar analiz qilinadi, sintez qilinadi. Mana buni biz nima deymiz ekan? Tafakkur mavzusi. Nima tug'iladi? Fikrlar tug'iladi, g'oyalar tug'iladi, hokazo hokazo. Bu endi nutq so'zlash, ilmiy munozaralar olib borishni o'rgatish. Qizim narsa. Ko'p holatlarda, ayniqsa mana biz qishloq xo'jaligi sohalarida aytaylik. Ko'proq nimaga e'tibor berilgan? O'ta amaliyotga e'tibor berilgan. Ko'rasiz, endi ashu natijalarni olib berib, umumiy xulosa qilib bayon qilish kerak. Nutq deganda ko'z oldimizga nutq deganimiz. O'rganilgan narsalarni, jarayonlarni, natijalarini bayon qilib berib, mana san'at tushunadi. Nutqlar ikkiga bo'linadi. Og'zaki nutqlar, yozma nutqlar. Ayniqsa bo'lmasam, o'qituvchilar, pedagoglar. Masalan, oliy ta'limda shunday aytgan mutaxassis o'qituvchilar. Hammasida yozma nutq ham, og'zaki nutq ham nihoyatda mukammal bo'lishi kerak. Hop, endi keyingisi mustaqil fikr yuritish va o'z fikrini o'rtalashishga o'rganish. Hamma narsani mana biz tayyor qilyapmiz. Masalan, metodik ishlanmalar, qo'llanmalar, hokazo hokazo. Endi shulardan foydalanayotganda ham mustaqil fikrlash, ya'ni o'zini fikr bo'lish kerak. Ko'rgan narsani, bilgan narsani taqqoslay olish kerak. Qani nimani ko'rsa bo'larkan degan narsa. Ko'rasiz, mana Xitoyda olaylik. Nimaga tez rivojlanib ketishdi? To'g'ri, ularda bu tadbirkorlik, xususiy jarayonlar, mulkdorlik, hokazo-hokazolar, ko'rasiz, jinni yangilik bo'lsa ham, ashyo firmasi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Çünkü yangilikni ko'rdi, o'nda rag'bat tartiladi. Hali rag'batni olgandan keyin moddiy bo'lami, ma'naviy bo'lami, ikkinchi yangi fikrga, mustaqil fikrga nima qilish kerak? O'tishni ta'minlay olamiz ekan. Bular bu ham tizimli yondashuv bilan amalga oshirish kerak. O'rganda o'rtaqlashishga o'rgatish, biz fikrni. Bu degani o'zgalarni o'zini fikriga sindirish kerak. Mana biz g'oya deymiz. Ha? G'oya. Masalan aytaylik, aks etdi, fikrni aytdi, bildirdi. Endi bu g'oya ikki yoki undan ortiq o'rtoqlar tomonidan qo'llab-quvvatlanishi kerak. Qanaqadir bir yangilik bo'lsa, ko'rasiz, ya'ni guruh shaklidagi holat. Bu degani kuch degani. Xo'p, endi navbatdagisi o'rtoqlar fikrini tanqidiy deb aytdi, tanqid kelajak emas degan. Ko'rasiz, hamma narsaga bu kavla emas, kamchilik topish emas. Demak, samara bermaydigan sifatsiz fikr va hokazo g'oyalarni nima qilish kerak? Chiroyli, undan ko'proq ravishda tushuntirmasdan, chiroyli bo'pti g'oya, lekin buni mana g'oya bilan to'ldirsak nima bo'lishi mumkin? Yana ham bo'lishi mumkin. Mana bu masalalar. Xo'p, endi ilmiy tadqiqotlar mutaxassislarida fikr xulosalarini aytsak, eshitganda xotirada saqlanib qoladi. 20% ekan. Endi buni yana ham aytaylik nima qilish kerak? Kuchaytirishimiz kerak. Kamchilik emas edi. Chunki ma'ruza bitgan vaqtingizda haqiqiy jonli bo'ladigan bo'lsa, 20% oshadi. Bu shunaqa talabalar borki, eshitgan. Nuqtadan nuqtagacha esda saqlab qoladi. Xotirasi tushadi. Endi uchinchisi, ikkinchi qismimiz 30% ko'rganimizni eshitish. Bu endi degani mana hozir proyektlar kuchayib ketdi. Tayyor. Nimalar? Elektron variantlar. Ko'ryapsiz? Kiryapmiz, qo'l qo'yyapmizda, kuchaytirib tushuntirib qo'ygan bo'lyapmiz, ko'ryapsiz. Endi joriy ijrodan uzoqlashib qolyapmiz biz. Qachon ko'rgan? Endi shunaqa ko'rgazmalik prinsipi bor. Buni bizni qarobiy bobokalarimiz aytganda, tabaqalashtirilgan bo'lishi kerak ko'rgazmalik. Ko'ryapsiz? Kim, kimda kimi ko'rmasdan tushunishga aqli yetsa, qobiliyati, iste'dodi bo'lsa, ular ko'rsatishlikka muhtoj emas. Ma'lum. Ko'z oldida gavdandiriladi. Bilasizmi? Uni bemalol o'qiganini tushunganlar ko'rgandan ziyoda bilan aytgan. Bu yerda alohida qobiliyat istida deganlar. Xo'p, endi eshitish va ko'rish orqali bir audio vizual elektron seminarlarda ham boshqa boshqalarda ham ko'rsatishimiz kerak bo'ladi.
Yani şu yapılmış gerek ki, şu yapılmış. Bu adam auditoriyanın seviyesi çok yukarıda mısın? Bir de yukarıda auditoriyanın seviyesi. Yani şu üçün, bunlar da parçalarında kaliteli. Şimdi yaparken de, eşitken de ve görken de neticelerini özleştirmiş 70 boyuz. Doğru bir gün mükemmel bir dengi olacak çünkü hepimiz de. Yani şu işi beceriş, yardırış ve işitiş ve görüş varlığını özleştirirken de maksat bitti dostum. Kandiye kılıyorduk ki 100 faiz özleştirişe erişimi indirişimiz gerek. Yani ben kapitalde adam, 72 yıl adam, genelde bir adam mıyım ben? 30 tane olsa 30 tane, haa mesela numaralı olamam, 100 faiz şimdi olamam. Gördün mü ki? Buralardaki kabiliyetler, istedatlar, hakezler, en iyi buralarda bugün münasebet, ilim bölümde bugün münasebet. Hama da türlüce. Lekin biz kızıktır oranız, hareketlidir oranız. Bana şu anda etken parametreler boyunca, ilgin o fazla 100 kodakçı bu gençlerim. Tizimli yoldaşı ödettirip ameliyat açmışsak, masakta muhafif olur. Ama şu da yapılıp, bazılarımız boyunca uygulası pratikler olsak, bana maksatlarda gördüğünden dostlar dedi, genelde şöyle bir kadar iş gerek ki, hamas bir itibar. Metodlar hakkında gerek etken de, şekiller hakkında gerek etken de, bunlar da bir günü de takım birleştirişimiz mümkün. İtibarlarını çöremedi.